Assalomu alaykum, Xorazmiylalar kanalining obunachilari. Bugun sizlar bilan birgalikda 3 xonali kvartiraning narxida hovli joyini obzor qilib beramiz. Yarim plan 165 kvadrat mi, xullas. Hozir qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz obunachilar. Eldi qismini ko'rsangiz mumkin. Bemalol GM avtomobilidan любой mashin sig'adi. Xolasangiz bu yana, xolasangiz bu yana. Ko'cha tomonda kanalizatsiyalar chiqqan, bu yon tomonda endi aytganimizdek garaj qismi, garaj qismi yozilik ekan. Bir ochib ko'rsatib beramiz. Gelinglar, garaj qismini ham ko'rsatib o'tasiz. Bemalol hozirda nov mashina berimizning razmeri 3 a 5 bo'ladi obunachilar. Menimcha normal mashina o'rtasiga sig'adi. Cobo, Gentra, Tahoe bo'lmasam sal minroq sig'adi obunachilar. Yamayda ichida qo'ymoqqa ideal variant. Keling, ichki qismini ko'rsatib o'tamiz. Ichki qismiga kiramiz, xudo xolasa. Bismillahirrohmanirrohim. Ko'rib turganingizdek, xonadonimizning hamma yeri obunachilar taxtapul qilingan bo'ladi. Taxtapulni shu yerda yaxshi hamma biladi. Kirgan joyimizda umumiylik joylari kafelar qilingan, aboydan chiqqan, turbolar qo'yilgan, eshiklari laminat eshikdan qo'yilgan obunachilar, e'tibor etasizlar. Laminat eshiklar va bu yon tomonda zal qismi chiqib ketadigan taxta zinalar. Keling, shundan bir obzor olib chiqalik. To'rt metr, uch metr bo'lgan zal qismini ko'rsangiz bo'ladi. Endi kimdir zal sifatida foydalanadi, kimdir yotoqxona. Xolansdan foydalanamiz obunachilar. Birinchisi ko'rib turganingizdek aboylardan chiqqan, ikkisi ikki xil qarang. Bu yon tomonimiz aboy boshqacha, bu yon aboy boshqacha. Bu yonimizni gun botar tomoniga qaragan oynalar o'rnatilgan. Ichki tashqi emas, ikkinchi taraf ham tashqi, ya'ni quvvatli deydi obunachilar. 7 lik plastikdan ishlangan bo'ladi. Aytganimizdek zinalari taxta, lishni jikirda, lishni saslan eshitmisizlar? Eshiklari laminat eshik. Xo'p. Keling, bu xonani obzor qilamiz. Qaranglar obunachilar, lyustralar ilingan, lekin svet qo'ymabdilar, lekin to'g'ri tushunasizlar menimcha. Ben razmeri 5 metr, 3 metr bo'ladi. 3.20 endi, aslini aytadigan bo'lsak. Bu yonimiz pojani xoda qaragan bo'ladi, endi pojani xod qismi. Endi ro'parasida joylar ko'rsatilgan. Bu yon ham ichki tashqi emas, ikkinchi tarafdan tashqi, ya'ni seriya qilingan. Xo'p. Bu yerimizda endi televizor ilish uchun joylari, rozetka joylari tashlab ketilgan. Kuchnin joyida ham lyustralar hamma joyi tayyor, usti natijnoy, portiklar ilingan, kir mashina uchun joy, bu yon tomonda gaz plita uchun joy. Nima uchun ham hozir menimcha vitishkadan ham majni o'zimda-ku, ya, morisi. Bu yon tomonda spalniya joyi ekan. Spalniya joyimizdan shuni 5 shaqali lyustra qilingan, bu yon tarafimizdan oboy qilingan, turbalar tashalgan. Rozetkalar ham bor ekan. Laminat eshik obunachilar hamma joyi. Xonadonimizni hamma yeri taxta poldan qilingan, e'tibor etgan bo'lsangiz. Beni atachento, atachento ekan bir oboy. Rozetkalar tashalgan, joylari ochiq. Xudo xolasa, yon tarafini endi qo'ldan kelgancha uyni egalari bitirib beramiz deb turibdilar. Keling, sanuzelni albatta to'xtalmasak bo'lmaydi. Sanuzelimda kotyoli, vanna qismi, umalniki va unitaz go'shagi. Usti ham boshlari polni kafe. E'tibor etasizlar shunisini. Xo'p, albatta, bu yon tomondan obzor qilmasak bo'lmas. Keling, bog' tomonini. Bog' tomoni endi ko'pchilik kutgandek dumon katta emas. Ko'pchiligida katta so'raydi. Ina. Bu yon tomonini e'tibor etasiz. Bu yon tomonini endi mayda juda o'zlab qo'ymoqqa bo'ladi. Ina, bu yondan ko'rsatasiz. Kim uchundir kichkina, kim uchundir yetarli. Ko'pchilikka bog'ma kerakmi deganlar uchun zo'r. Aytganimizdek obunachilar, uyning egasining telefon nomerlarini ekranda qoldiramiz, bemalol bog'lanib xarid qilishlaringiz mumkin. Qo'ldan kelganicha arzon, sifatli joylarni ko'rsatish harakat etamiz obunachilar. Joyimizning kvadrati adashmasam yarim plan dedilar, endi 165 kvadrat dedilarmi, ish qilib shuni eshitdim men. Narxini obunachilar, eng qizig'i narxi 450 million so'm dedilar. Ustunda endi variantini kelishamiz dedilar. Narxini ham kelishamiz dedilar. Ko'pchilik obmen barter so'raydi, kimdir durara so'rashi mumkin. Ekrandagi nomerlarga bog'lanib, bemalol variantini kelishib olishingiz mumkin. Qo'ldan kelgancha sizlar uchun harakatdamiz. Xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzrlar obunachilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hamma shundan yaxshi niyatda yurgan obunachilarimizga zo'r-zo'r joylar nasib etsin.